Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazda futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real futbol kanali. A Seriya Turin derbisida Juventus yirik hisobda g'alaba qozondi. Italiya chempionatining 30-turdan o'rin olgan Juventus hamda Turinning o'rtasidagi o'yin nihoyasiga yetdi. Turin derbisida maydon egalari yirik 2-1 hisobida zafar quchdi. Uchrashuvning 3-chi daqiqasiyoq Dybala hisobni ochgan bo'lsa, o'yinning 29-chi daqiqasida Cuadrado hisobni yana bittaga oshirib qo'ydi. Birinchi bo'lim oxirlarida De Ligt qo'li bilan o'ynagan uchun hakam penalti belgiladi. Belotti 11 metrlik nuqtadan adashmadi. İkinci bo'limning 61-chi daqiqasida Ronaldo jarimadan super gol urgan bo'lsa, 87-chi daqiqada Gigi o'z darvozasini ishg'ol qilib qo'ydi. Shu tariqa keksa sinoralar yirik 2-1 hisobida g'alaba qozondi. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Angliya Premier Ligasi MU yirik g'alaba kelishib 4-chi o'ringa chiqdi. Angliya Premier Ligasi 33-chi davrasida MU, Leicester va Brighton jamoalari turni g'alaba bilan boshladi. MU Greenwoodning dubli, Rashford, Martial va Bruno Fernandesning gollari evaziga Bournemouthni yirik hisobda mag'lub etdi va hozircha 55 ochko bilan Chelsea'dan o'zib 4-chi o'ringa chiqib oldi. Antoine Griezmann va Lautaro Martinez rokirovkasi amalga oshadimi? Barcelona rahbariyati jamoada zaxira futbolchi bo'lib qolishga ko'nmayotgan Antoine Griezmann uchun yangi ish joyi qidirmoqda. Kataloniyaliklar vaziyatdan unumli foydalanib qolish uchun o'zlari qo'lga kirita olmagan Lautaro Martinezni fransiyalik futbolchiga almashtirish rejasini ishga solmoqchi. Garchi Griezmannning transferi Lautaronikidan qimmat bo'lsa-da, Inter fransiyalik hujumchiga to'liq egalik qilmoqchi emas. Bunga Griezmannning katta miqdordagi maoshi to'sqinlik qilmoqda. Shu bois milanliklar Griezmannni 1-2 mavsumga maoshining bir qismini to'lash sharti bilan tarkibiga qo'shish mumkin. Bu variant esa Barselonani qoniqtirmaydi. Shuningdek, Juventus Griezmann uchun Barsaga 2 futbolchini bermoqchi. Jurnalist Paolo Paganini'ning so'zlariga ko'ra, Barcelona va Juventus o'zaro futbolchilarni almashtirish variantini ko'rib chiqmoqdalar. Turin klubining maqsadi Griezmann. Jamoa fransiyalik futbolchi uchun Barsaga yarim himoyachi Adrien Rabiot va qanot yarim himoyachi Douglas Costa'ni bermoqchi. Ta'kidlanishicha, futbolchilarning o'zlari bunday almashuvga qarshi emaslar. Shuning uchun masala faqat klub doirasida hal qilinsa bo'ldi. Oldinroq ommaviy axborot vositalari Barcelona Griezmannni Interga Lautaro Martinez yoki PSG'ga Neymar uchun taklif qilish mumkinligi haqida xabarlar tarqalgan edi. Cavani A Seriya klubiga o'tishga yaqin. PSG klubini tark etgan Edinson Cavani yangi mavsumda Italiya A Seriyasida faoliyat boshlashga yaqin turibdi. Futbol Italiyaning yoshi Urugvaylik 33 yoshli forvard erkin agent sifatida keyingi haftada Rimning Roma klubi bilan shartnoma imzolaydi. İki tomon ham muzokara olib borib shartnoma tuzishga yaqin kelgan. Kelishuv ishlari bilan xalqaro investitsion kompaniya shug'ullanmoqda. Oldinroq Cavanining yuqori talablari bois Atletico va Chelsea Urugvaylik forvard transferdan voz kechganligi aytilgandi. Shunga qaramay uning oldida Newcastle va MLS klubidan ham taklif bor. Ma'lumot uchun Cavani avvalgi yillarda Italiyaning Napoli va Palermo klublarida faoliyat olib borgan. Bookmakerlarda Messi qayerga ketishi mumkinligi haqida stavka paydo bo'ldi. Eng yaqin variant Juventus. Lionel Messi Barselonadan ketishi mumkinligi haqidagi gaplar tobora ko'paymoqda. Ispan nashrlarining yozishicha Messi mavsum yakunida klubdan ketishga qaror qilgan. Bookmakerlar allaqachon Messi qaysi jamoaga ketishi mumkinligi haqida stavka qabul qilishni boshladi. Messining jamoada qolishiga tabiiyki pas koeffitsient qo'yilgan. Uning faoliyatini Barselonada yakunlash haqida esa alohida stavka belgilangan. Ba'zi bookmakerlik idoralarida Messining jamoadan ketishiga 2.125 koeffitsient dov belgilangan va bu juda jiddiy ko'rsatkich. Shuningdek, Messi Barselonadan ketsa qayerga o'tishi mumkinligi borasida alohida stavkalar ham mavjud. Ular orasida Juventus va Manchester City'ning imkoniyatlari nisbatan yuqori baholangan. Setien Messi'ning Barcelona'dan ketmoqchi ekani haqidagi xabarlarga izoh berdi. Barcelona bosh murabbiyi Quique Setien hujumchi Lionel Messi'ning klubni tark etmoqchi ekani haqidagi xabarlarga izoh berdi. Eslatib o'tamiz, 33 yoshli futbolchining amaldagi shartnomasi muddati 2021 yil yozda nihoyasiga yetadi va uni uzaytirish bo'yicha muzokaralar to'xtatib qo'yilgan.
Bu mavzudagi mishmishlarga sharh berishni istamayman. Messining o'zidan bunday gapni eshitmadim. Shu tufayli hech narsa deya olmayman. Leo bilan bog'liq vaziyat yaxshi, qolgan gaplar mishmish. Biz ularni izohlamaymiz deb Setien so'zlarini keltirmoqda AS. Avvorak Barselonadagi ichki muhitning yomonligi tufayli Messi klubni tark etishi mumkinligi haqida xabarlar tarqalgan edi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qanday bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.